Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on tumani, Kariskimosdan video lavhalarimizni boshladik, do'stlar. Motokultivatorga qiziqadiganlar, 3 million so'mdan 20 million so'mgacha motokultivatorlarimiz bor. Oliy дробилка lari narxlari ustidagi. 2 million, qarang, 1 million 800 dan boshlanadi, 3 million 300 gacha. Vodiy дробилка si ham bor, Xitoy дробилка si ham bor. Ichlari, do'stlar. Nechta tishi bor aka bilan? Tishi 20 talikdan boshlanadi, 26 ta, 28 tagacha bor. 12 million so'mga elektromotorlar. Passat Sport modeli 11 million 800 ming so'm turibdi ekan, do'stlar. 500 kilolik Passat modelimiz 10 million 500. 500 kiloligi 10 million 500 ming so'm ekan, do'stlar. Do'stlar, mana kabinali mototsikl 16,5 million so'm ekan. Ichlari. 16,5 million so'm, do'stlar, bemalol qishni kuniga ham ichiga kirib maza qilib, yomg'irsiz yurasiz, do'stlar. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, nomerlar qoldiramiz. Shunga aloqaga chiqib, bemalol savdolashib olib ketishingiz mumkin. 7 ot kuchga ega 7 million 3 million 500 ha bu? 3 million 500. 3 million 500 ekan. Дробилка lar 2,5 milliondan 3 million 300 gacha. Altimor hammasi. Altimorlar 3,5 milliondan 3 milliongacha, 2,5 millionliklar ham bor deyaptilar, do'stlar. Do'stlar, mana Vodiy pechka ichi uchli лес dan bo'lgan ekan. Uchli лес dan 850 ming so'mdan ekan. Sizga shunaqa pechkalar kerak bo'lsa, 850 ming so'mdan bemalol olib ketishlaringiz mumkin.